Himolay tog'lari tepasida Shevang Rigzinning yangi kuni boshlandi. U 60 yoshda va bolaligidan beri cho'ponlik qiladi. Qishda bu yerlarda o't ham, suv ham bo'lmaydi. Qotoslar qorda yemish topishi kerak. Cho'ponning hayoti og'ir. Podani o'tlatish uchun haydash, ovqat pishirish, xullas hamma ishni o'zim qilaman. Gohida suv izlab uzoq yo'l yuramiz. Qishda ba'zan buloq topamiz, ammo ko'pincha ovqat pishirish uchun muzni eritamiz. Shevang gilam va kiyim to'qish uchun qotos junini yig'iradi. Uning uyi Hindistonning Xitoy chegarasiga yaqin Ladak mintaqasida. Oldin bu yerdagi har oilada bittadan cho'pon bo'lardi. Endi esa Giya qishlog'ida atigi 14 nafar qolgan. Farzandlarim bu kasbni tashlang deydi. Ammo unda biz nima yeymiz? Bolalarimning hammasi hammollik qiladi. Odamlar cho'ponlikka kasb hunar emas, balki malakasiz ish sifatida qarashadi. Bolalarim buni sezishadi. Bolalarim o'qimoqda. Bu kabi iqlimi og'ir joylarda ishlashga chidashmaydi. Ular cho'pon bo'lishni istamaydi. Ya'ni ota-bobomizdan qolgan kasb bizdan keyin yo'qoladi. Cho'pon hayoti og'ir. Qotoslarimga qor qoploni va bo'ri hujum qildi. Uxlab qolib hech narsani eshitmaganim uchun juda ko'p qotosimni yo'qotdim. Ayrimlari o'sha zahoti o'ldirilgan, ayrimlari qochishga ulgurgan, ammo tog'larda yovvoyi hayvonlarga yem bo'lgan. 16 ta qotosimning hammasi nobud bo'ldi. Qadimiy madaniyat va kasb-hunar yo'qolib borar ekan, dunyo cho'qqisida hayot va o'lim yonma-yon yuraveradi.